Sekundarne. Sekundarium. Ako je to? Od ovdje ko se tamo. Tako. 6112 komentarjev. Zahodim v komentarje. Kötü bir batarya öyle mi? Может, она там Wi-Fi'yi batmış, hiç olayım yok. İşler mi bu tarafa? İnternet yaşşı öyle ki, hani yaşşı? Normal mi? Maşnakı kaldı, kuzlarına yumurun yapı etti, 30 sekundan beri koyalımız, 30 sekundan beri tahta geldi, stop diganımızı da belgeleyen adam kalıp oladı, keçedik yakalamızı. Sivet yaşşı, ama doğrulandı. Mana sekundan beri tayyorladik. Tayyormisan? Rahmat, tayyormisiz? Tayyorlandim. Ko'zimizni bekitamiz. Keyin sekundan beri qo'yamiz. Ketdi. Zagruzhayetsya. Nima qilaveraman, qilaveraman. Zagruz bo'lsam bo'laveradi. Ha, o'tiradimi? Ha, bo'laveradi. Sekundan beri qarab tursangiz, dashlashlarimiz. Дальше, 5 секунд, 4 секунды, 3, 2, 1, стоп. Стоп? Кем это? Кем? А, экран не понял, да, мы знаем, кори. Хумарахон. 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 Битте, икте, үште достларны берген екен, да? Профилләр кирпан көрсәтеп қойылды. Профил закрыт. Бетме шарты бажарганлы, и сезге подписка да шегәләр без әйткәндә, бу булыш керек. Birinchi g'olibimiz sal orqada. Birinchi g'olibimiz Xumoraxon i mana o'sha siz yutib olgan AirPods. Tabriklaymiz, ha. Screenshot. Sizga aloqaga chiqib sovg'ani screen qildim. Ha. Mana shuna qilingiz screen. Yetkazamiz. Ha, direktga javob berishmadi kecha bir kishi. Bir kishi javob bermadi, sal aloqaga chiqishlar kerak. Good parting yozadi. Ha, jasarak. Mash turgan holda darsda endi yana xuddi o'sha tuqqan ishlan. Tayyormisiz? Tayyormiz. Sekundan beri qo'yamiz. Ketdi. Ketdi. Какой пастер что ли? Ultimate так. Получили по 9 так. Я. 5 секунд. 4 3 2 1 стоп. Стоп. Кем это? О. Adorable girls. Adorable girls. Adorable girl. Да, ике 3-те достларым бергенлер и мана профилларын көрсөтүп койгон. Nalar yazılmagan ekan. Bu hamni screenshot qildik. Ha. Screen. Direkt qarab tursinlar. Fandan yaxshi ko'rar ekanlar. Mana siz ham AirPods'siz. Tabriklaymiz. Va smotrite, пожалуйста, свой direct. Вам сегодня напишут и вы можете забрать свой приз. Да. Сладкая игра. Endi oxirgi g'olibimizni aniqlaymiz. Bir boshidan. Yo'q. Yaborot oxirida. Eng tegidan tepaga chiqamiz endi. Потому что последние они внизу падают. Да, берман. Eng tegiga uch beraman. Endi tepaga qilasiz. Последний комментарий yozganlar bor. Birinchi yozganlar bor. Вниз падают. А наоборот, тогда первый, кто первый старались. Вот, mana top sinachali kommentariyalarga olib chiqaman mana. Komentariyalar o'zgarib ketdi, ko'rasizmi? 3 sekundlilar mana. Endi uch barda ko'rdim. Ko'rsating. Ha, mana. Komentariyalarni hozir yozayotganlar ham yutish imkoniyati bor. Sizlarga 3 sekund. Hozir yozayotgan komentariyalar mana chiqib keldi, to'g'rilaymiz, hamma aytqonmiz. Endi sizlar yutish imkoniyatingizlar bor. Oxirgi bugungi 3-chi AirPods'imizni o'ynaymiz. Tayyormisiz? Tayyorman. Boshladik. Yaşar,
sen telefon tebarakını korusun. Загрузка яша. А, зор, зор, зор. 5, 4, 3, 2, 1, стоп. 30. Чыралы, сен де тоқтады, кем екен? Смайл чего-то. Йо, пай. Нет, йо, йо, теги деген мен. Смайл. Смайли сокс? Да, мен профилер керемче. Мурат. Мурат Хазратов, графический дизайнер. Дизайнер екен, да. Ютит. Ana üçün bugün üçüncü her potsumuz galiblerde. Ana bunu yaşken işte falanızda. Ana her potsumuz. Yüce de tabii. İyi ana. Üçte her pots bugün oynadıktan. Aa, bu teknik üniversite. Yüce. Grafik dizayner. Peki, klasik работы посмотрите на него. Kendinden tebrikliyim. Смайли сокс. Название, ага. Конечно. Смайли сокс. Название классное, да? Это Олиф Ламзан Табликли. А вы начали здесь? Чиндерля Табликли. Куда холосы? Эртеге, Юрки Яканде. Охары Уште. Айпутсы Унимес. Унимес. Şartları endi başqacha bo'ladi. Şartları başqacha bo'ladi. Uni aytamiz, to'g'rimi? Xona bilmaydi. Aktiv bo'lib turinglar. Primor efir o'zida o'ynasak bo'ladimi? Mana bitta ashulani aytarlari. Aha. Davom ettirib qo'yish kerak o'sha moment. O'sha davom ettirgan birinchi uchta ishtirokchi yutadi. Davom qilamizmi endi? Davom qilamiz. Odamlarni-da. Bizda как раз yangi ashula bor. Bo'ladi, ana odamlarni mantiq sizga pirlashini qotdi. Yo'q, unday qilmaymiz. Qanaqa aytadi bo'lmasa pirlashini degan. Yozib ichas, ichas. Ya, yozamaydi aka. U ulash kerak, o'shanda ulaganda promotorga billa chiqqanda aytish kerak. Billa chiqqanda aytsa, zo'rakni shuna qilsa bo'ladi. Bu variantni o'ylab ko'ramiz. Zo'rakni. Mana shu o'tiribmiz-ku. Kim birinchi kelsa o'sha. Endi butun respublika bo'yicha Ну, я думаю, что мы подумаем, вы следите за обновлениями, и мы обязательно расскажем из условия конкурса последних трех AirPods. Всем удачи, всем пока, спокойной ночи.